Do'stlar, bugun biz sizlar bilan Asilbek. Bugun biz do'stlarim bilan server qilamiz. Unday bo'lsa ketdik. Asilbek chiqar. Bugun ko'rmayapsizmi, ko'chada yomg'ir. Keyin bilan o'ynaymiz. Okey, hozir ovozing sen gap video tugaguncha gapirmay turasizmi? Har ahmoqlikka aqlni ozganmisan? Murodjon ham endi uxlayapti. Ha, Murodjon uxlayapti. O'zi 3 kishi bor, 3 kishi uylanyapmiz. Hozir Murod bu Sanjarjon, men Asilbek, Murodjon ham uxlayotgan ekan. Mayli, ana gapirmay turasan. Gapirma o'zi davom. Okey. Mana ularning uyi, ana oxirgisi meniki. O'rtadasi Murodjonniki, buni Sanjarjonniki ana. Buni shuncha darajada ish borki, ikkovimiz bilan kuchayamiz, ishla. Menga ham 61 ta bor edi. Mana ketdi endi. Yo 6-daraja kamlik qilyapti. Uni qizi azar Osmonga o'tamiz, so'zi tishay. Ishlatib bo'lmayapti. Ishlat, bo'ldi. Ota Osmonga, men daraja xo'rman. Ana 11-daraja. Bo'l ham yetadi. Ko'cha ham buncha narsa yo'q. Fermerlik ishlarini qilishga ham vaqt yo'q. Murodjon, uyingdamisan, bratishka? Uncha uyda emas. O bratishkanikini uyda emas. Ishga boradimi? Mir bilan gaplashadimi? Sanjar. Sanjarning ahvolisi qishloqqa. Ha, nima desam? Qani, sen menga ovqat berasanmi? Ha, beraman. Lekin hozir menga kerak emas. Ey, sotib ol, men beraman. Yo'q, kerak emas. Sanjar, qara men darajamga. Hozir darajam hozir 12 ga ham yetib qo'yadi, lekin menga hozir ovqat kerak o'zimniki. Ana yetaling. Ana Murodjonning yetili savdo qilayotganda, urma. Ataylab kiyib ketdi. Ataylab? Ataylab qilmadim. Epadan la'nat. Shuni ish qilishimiz kerak. Mer bizga soliq to'lab beradi shuning uchun. Unday bo'lsa ketdik. Hozir darajam ko'paytirib olay, bo'lib qolsam, endi darajam qanday qolar-ku? Shunda ozgina bo'lsa ham daraja qolar. Masalan, 1-daraja, 2-daraja qolar. Endi menimcha ketmon. Yo'q. Biz Sanjarjonnikini Charom. Hozircha bizda ishlar 5 bo'lyapti. O'zimning uyim mana bu. Kompotning uyini o'zim olganman. Mana sandig'imda shular bo'ldi. Endi xayr, omonlar.